yana bir ajoyib yaxshi kunlardan bittasi bu o'zbek xalqining sevimli shoirasi, jamoat arbobi Zulfiya xonim Isroilovaning tavallud topgan kunlari. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim, tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim, kiyganim ipakmi, chitmi yoki muhob. Yurak boyligidan qilmabman parvo, meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab.